TikTok tutib o'tirsam bir ayol gapirgan gaplarini eshitib qoldim. U ayol Alisher Qodirovni mana akamizni ayollari ekan. Mana shu ayol. U g'alati g'alati gaplarni gapirib chiqdilar. Kecha Alisher Qodirov Andijondagi uchrashuvda juda ham haq gapirdilar. Haqiqatdan nalog to'lash kerak, to'g'ri. Nimaga Rossiyada hamma ko'chalar chiroyli, hamma joy chiroyli, chunki hamma nalog to'laydi, to'g'ri, opa? Rossiyada hamma nalog to'laydi, to'ppa to'g'ri. Lekin hech kim chet davlatga chiqib ishlamaydi. Biz o'zimizda agar yurtimizda bo'lsak, sizga o'xshab, biz ham nalog to'lardik agar o'sha yerda ish bilan ta'minlab qo'yganda. Mana shu sizni Alisher Qodirovga o'xshagan deputat ish bilan ta'minlab qo'ysa, biz O'zbekistonda turib nalog to'laymiz. Nimaga biz chetda yurib nalog to'lashimiz kerak? Opa, mana shu gapga siz javob bera olasizmi? Mana shu savolga nimaga chetda ishlab biz nima zarar? Sizni oilangiz, duosiz, mana bu yerda bolalar pulini so'rashni biladi, byudjetdan pul so'rashni biladi. Byudjetni nima aloqasi bor? Mani oilam lichni. Mani oilam byudjetdan hech qachon pul so'ramagan. Men hattoki ikkita bolam, bittasi 13 yosh, bittasi 11 yosh. Bolalarning pulini olmaganman hech qachon. Bolalarim onasi ham men ham olmaganman hech qachon. Mahallaga chiqqan paytimizda yo'q bolalarning puli deb jo'natib yuborishgan. Yoki bo'lmasam pora so'rashgan. Qo'ysangizchi, nima qilasiz? Eringizmi bilmayman, kimingiz bo'ladi men bilmayman. Nimaga yonini ovoz bilmayman. U migrantlar to'g'risida gapirilgan gap bo'lsa xato bo'lgan opa. Xato bo'lgan, konkretni xato bo'lgan. Migrantlar hech qachon nalog to'lamaydi. Bugungi prezidentning gapini eshitdingizmi? Hech qachon nalog to'lamaydi. U qovun tushirdi degan gaplar tarqatyapsizlar, u yo'q deyapsiz. Haqiqatan Alisher Qodirov konkretni qovun tushirdi. Agar Alisher Qodirov o'rnida men bo'lganimda, to'g'ri, endi u fishaka может быть. O'ylamasdan gapirib yuborish mumkin, xato qilib qo'yish mumkin. Alisher Qodirov o'rnida men bo'lganimda hech bo'lmasa uzr yurtdoshlar, migrantlar deb chiqardim. A bu kishimchi 8 ta mikrofonni oldimda turibdi Alisher Qodirov. Nima deyaptilar? Ijtimoiy tarmoqdagi xalq xalq emas, men bir tinga olmayman deganda. Iye, hozir hamma narsa internet orqali qilinyapti-ku. Ijtimoiy tarmoq xalq bo'lmasa, internet hech narsa bo'lmasa, u saylov ham bo'lmasa, internet orqali bo'lmasa, hamma lichna borib saylasin bo'lmasa. Nima degani bu? Ijtimoiy tarmoq bu xalq emas. Bu vaqti katta ketvordilar bu kishi. Sal pastroq yurish kerak. Yaxshi ham prezident bo'lmasinlar, iloyim bo'lmasinlar. Men komissiya saylov komissiyasidan bitta narsani so'ragan bo'lardim. Mana saylov kunigacha mana shu odamni nomzodini olib tashlashini butun migrantlar nomidan so'ragan bo'lardim.